Hazır ki birinci Beredigon Plus tarafımız. Hazırda adamlar eski yani MDF'den, akrilden yasaşkan diye polkalarını. Bu birinciden ağır kütermeydigen böyle de ikinciden onu bir yakadan uyakka olup koyuş, montaj işler, bir yakadan uyakka montaj kıl olmayısız. Batastel endi tushunchaga berib o'tsangiz, bular misol mana mana shu tomondan berib o'taylik. Nima uchun va narxlari nimaga qarab o'zgaradi? Bakovinka deymiz bizlar. Bakovinkaga qo'yiladi. Bular narxi qanaqa edi? Stelajlar pishirib beriladi. Ya'ni quruq kraskani sepib, polimerni kraskani sepib, pechkada pishirib nima qilib, sразу ko'chib ketmasligi uchun tersa ham bo'ladi. Hozir bu yerda tepasida oyna bo'ladi. Hozir oynasini montaj qilyaptilar. Tepasida oyna bo'ladi. Bu nega uch xil rangga qilganmiz? Xohlagan rangni klient tanlab bilishi uchun. Siz deysiz, issiq bo'ladi, sovuq bo'ladi. Tashqari issiq bo'lgandan keyin bu metalni orqasi terlamasligi uchun qolipda bosilib, qolipdan keyin chiqarib olinadi. Bu necha kilovatli va necha grafikacha muddatda? O'zimiz O'zbekistonda Samarqandda ishlab chiqariladi hammasi. Bu mana bu setkasidan boshlab, mana bu detallarigacha hamma narsa o'zimizda chiqadi. Bitta motor bilan mana bu sovutadiganini chet davlatdan keladi. Turkiyaniki ham bor, Xitoyniki ham bor. Bu yerda dizayn bo'yicha ham ishlab bera olamiz. Bizda faqat mana shu standart uchun qilamiz deganimiz yo'q. Standart dizaynga ham moslab qilib bera olamiz. Buni ham har xil razmerlari bor. Nechta ulardan boshlanadi bular aka? Doimiy yangiliklarni kuzatib borsangiz bo'ladi. Bizda har kun obyektlarni qo'yib yoritib beramiz. Yangi chiqqan mahsulotlarni doimo qo'yib beramiz. Butun dunyoda yangilik chiqsa, O'zbekistonimizda ham Samarqandda ham o'sha yangiliklarni olib kelishga, chiqarishga bizlar shuni faqat orqasidan harakat qiladi, ya'ni ko'p doktorlar ishlatadigan operatsion xonalar uchun, ya'ni o'sha operatsionning musurlarini yig'ish uchun zakriti musurni yashik bo'lish kerak emas. O'shaning uchun musurni yashikka tashlagan musuringiz tashqaridan ko'rinish kerak, ichida biror narsa yo'qmi, ya'ni xavfli narsa yo'qmi, shunaqa spesialni joylarga yasak berganmiz. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz yana Samarqand shahridagi Saturn korxonasini Pro Market bo'limida yana Farruh akamiz bilan birgalikda ma'lumot berib o'tamiz. Aka, endi bu bo'lim haqida ham ma'lumot bering. Bu asosan market, supermarket, mini market ochadigan akalarimiz, ya'ni biznesmen akalarimizga taklifimizni sizga ko'rsatamiz. Bizda hozir xohlagan turdagi stelajlar bor, ya'ni meva uchun bo'lsin, ya'ni mahsulotlarni terish uchun, konfet uchun, non uchun hamma mahsulotlar uchun alohida kassivi stollar, bu yerda meva uchun, bu yerda non uchun. Bu non uchun. Biz buni hozirgi birinchi beradigan plus tarafimiz. Hozirda odamlar eski ya'ni MDF'dan, akrildan yasashgan deb polkalarni. Bu birinchidan og'ir ko'tarmaydigan bo'ladi, ikkinchidan uni bu yoqdan u yoqqa olib qo'yish, montaj ishlar, bu yoqdan u yoqqa montaj qila olmaysiz. Uchinchisi narx bo'yicha buni narxlari MDF'lardan ancha arzon chiqyapti. Ham razborni, zborni xohlasangiz bugun magazinni bundoq montaj qilasiz, ertaga bundoq qilasiz. O'zgartirishingiz oson, o'zingizni qo'lingizga, mana shu magazinning egasini o'ziga qo'liga. Bu yerda asosan bu ishni xohlasangiz 3ga 3dan boshlab 300ga 300ga bo'lgan magazinlar bo'lsa, bizga o'sha xonani kadastr bo'yicha razmerini bersalar, biz tekinga o'zimizni proyektini qilib, dizayn xizmatlarini proyekt dizaynimizni tekiga qirib beramiz. Bu narsa uchun klient pul to'lash shart emas. O'zi bizni narxi yoqsa agar bizdan oladilar, agar yoqmasa agar boshqa joydan oladilar. Asosan 99% bizni klientlarimizga narxlarimiz qulay kelmoqda, ya'ni shunday. Batafsil endi tushuncha berib o'tsangiz, bular misol mana mana shu tomondan berib o'taylik. Nima uchun va narxlari nimaga qarab o'zgaradi? Bizda asosan bu polkalarni qalinroq talshinadan olganmizlar, chunki bozorimizda yupqa talshinadan arzon mollar juda ko'p. Uni qandoq siz bilasiz, uni bilgani nimada? Mol tergandan keyin, mahsulot tergandan keyin, ya'ni banichni, konserva narsalar tergani uchun qiyshayib qoladi. Bizni metallarimizni sal qalinroqdan qilganmizlar, shtobi vestni ko'tarsin. Buni asosan narxi mana shuni bir pagonni metrasi 2.20 balandligida bo'ladi-da. Standart bo'yicha 3 4 5 5 qavatligi 1 million 500 dan boshlanib 1 million 700 gacha narxlar bo'ladi. Pagonometrga hisoblanadi. Ya'ni tepadan pastgacha 1 metr. 1 million 500 lik narxi bor, 1 million 700 ming so'mlik narxi bor. Xo'sh, buni mana shunaqa simlari o'zini komplektida bo'ladi. Ya'ni razborni, zborni, razborni, zborni faqatgina mana bunaqa tsenika derjatellarni klientlarimizni o'zi alohida olib, ham bu yerda yopishtirib, bu yerda tseningni qo'yishadi. Buning ichida yo'q.
Buna razbolka zburkasi ham oson. Oson, shunday olib shunday yechasiz. Nonniki masalan 1.800.000. Buna pagonometr 1.800. 1.800. Konfetniki 1.900.000. Mana shu yerda 1 2 3 4 5 ta boksdan iborat. Balandligi 4 qavat, 5 qavat qilib beramiz. Bir pagonometri shunaqadan hisoblanadi. Bu yerda yana bularchi. Bular bakavina deyildi. Stelaj bo'lib terganingizdan keyin mana bunaqa bakavoy joylariga avvalni xohlamaydigan joylarga mana shuni qo'yishadi. Uni bakavoyni kichik bo'ladi, 25 santimetr bo'ladi. Mana bu ham bakavoyni zonaniki. Bakavinka deymiz bizlar. Bakavinkaga qo'yiladi. Bular narxi qanaqa edi? Stelajlar. Buni narxi 5 000 000 so'm. Mana shuni aylana holda, tayyor holda. Mas turish, ha? Ha, turishi. Yana kelishtirib, abyonga qarab kelishtirib beramiz. Abyonga qarab. Bu yerda dumaloq bor. Dumaloq bor. 2.5 000 000 bu. 2.5 000 000 so'm bu. Bu ham 1 2 3 4 5. To'ldirib. Bu metallarimiz qalin bizniki. Shtobi buni to'ldirib yuk to'lgandan keyin ertaga tushib ketdi, sinib ketdi. Bu narsalar bo'lmasligi uchun birdaniga mustahkam sifatli qilib ishlab chiqaramiz. Bu ranglarga kelsak, ranglarni klientimiz istagan, xohlagan ranglarda qilib beramiz. Bu ranglari hammasi parashkoviy kraska deyiladi. Ya'ni 200 gradus pechkada pishirib beriladi. Ya'ni quruq kraskani sepib, polimerni kraskani sepib, pechkada pishirib nima qilib, ko'chib ketmasligiga nima bor? Kafolati bor. Bu yerda kassa uchun kassaviy stollarimiz. Mana shu kassaviy stollarimizni $500 beryapmiz. 2 metrga 1.10. Bu yerda kompyuterlarni qo'yishadi, bu yerda urgandan keyin bu yerda nimalarni qo'yishadi, mahsulotni qo'yish uchun, salafan paketlarni qo'yish uchun. Bu yerda bu narsalarni sop qo'yish uchun pul bu narsalar soladigan joylar. Mas turishi shu narsa, to'g'rimi? $500. $500. Orqangizdagi narsa shunaqa. Mana bunisi alohida, bu $100 turadi. Xohlagan klient oladi, xohlagan klient olmaydi. Bu asosan unutib qoldirgan mana batareyka, zvachka, shokolad bir narsalarni qo'yadiki, klientda esdan chiqmadi mana shu narsalar, ehtiyot qismlar. Bu marketingning xot. Bu tomonda yana kassalarda kattaroq. Kassamizda har xili bor, katta kichikligiga bog'liq, chunki buni buncha o'zi mahsulotni birdaniga narxini abzor qilib bera olmaymiz. Asosan kim qiziqadiganlar uchun aytib o'tdim narxlarini. Bu kassamizning uzunroq. Biz kassani ham o'zimiz yasaymiz, olib keladigan narsa emas bu. O'zimiz yasaymiz, noldan o'zimiz yasaymiz. O'shaning uchun qaysi klient xohlagan razmerda bo'lsa ham yasab beramiz. Avvalgina standartni taklif beramiz, standart to'g'ri kelmasa, keyin ni standartga o'tamiz. Bu tomondagilar ham? Ha, bu tomondagilar bunga non mahsulotlarini, konditer mahsulotlarini tersa ham bo'ladi. Ya'ni ovush frukti tersa ham bo'ladi. Ya'ni savatchaga qo'yib ovushni tersa ham bo'ladi. Hozir bu yerda tepasida oyna bo'ladi. Hozir oynasini montaj qilyaptilar. Tepasida oyna bo'ladi. Bu nega 3 xil rangni qilganmiz? Xohlagan rangni klient tanlab bilishi uchun. Siz deysiz, menga mana shu rang yoqdi, mana shundan 20 metr qilib ber desangiz, mana shu rangdan qilib beramiz. Rangdan bo'yashdan muammo yo'q. Tushunarli. Hozir bu yerda xolodilnik shu pro marketda ichiga kiradigan xolodilnik ishlab chiqarish xolodilnik mahsulotlarimiz. Bu ya'ni konditerskiy go'shtlar uchun, konditerskiy uchun pichonli, desert narsalarni tillalisdan ishlaganmiz. Buni ichkarisini bizlar prosta stiklovatda qo'yib yo bir narsa qo'yib o'rab tashlamaganmiz. Buni har bittasini detallarini presga bosib, qolipga kirib, qolipdan keyin chiqqan bu. Shtobi ichkari issiq bo'ladi, sovuq bo'ladi, tashqari issiq bo'lgandan keyin bu metalni orqasi terlamasligi uchun qolipda bosilib, qolipdan keyin chiqarib olinadi. Bu necha kilovatli va necha gradusgacha mo'ljallangan? 1 kilovatdan 1-2 kilovat yeydi. Motori 1-2 kilovat. Bu hozir eskidaqa motorlari ko'p elektr energiya tortadigan narsalar emas. Mana shuni masalan 1-2 kilovatda bemalol qizdiradi. Bu bir sovut olgandan keyin motorni o'zi ham tashlaboradi. Narxlari necha pullardan boshlanadi mana shunaqalarni? Mana shu tillaligini $2200 qilganmiz. Razmeri necha necha? Buni 60 ga 220 balandligi. 60-220. Bu yerda bunaqa ko'rinishlari ham bor. Bu bunaqa ko'rinishlar asosan oshxonalarga, magazinga ham qo'ysa bo'ladi. Bu xolodilnigimiz buni 80 ga 220 deyiladi. Buni 4 ta qavat polkasi bo'ladi. Xohlasangiz magazinga ishlatsangiz ham bo'ladi, xohlasangiz restoranga, oshxonaga ishlatsangiz ham bo'ladi. Plus 2 dan minus 2 gacha ishlaydi. Oldin oynadan 2 qavatlik paket qilingan, o'zini spesialni yopishtiradigan rezinkalari bor.
Bu hammasi o'zimizda ishlab chiqariladi mahsulotimiz. Bitta motor bilan ishlaydi. Bu ham 1.5 kilovatt elektr energiya tortadi soatiga. Buni shuni kattarog'i, shuni kattarog'i, ichi kattarog'i, mana shunaqa polka bo'ladi. Polkamiz ham mana bu bo'yoqlari spesialni rezinada bo'yalgan, unaqa o'zini kraskasi bor, rezinada. Shu qo'yib olgandan keyin qirilmasdi, mahsulotni qo'yib olgandan keyin qirilmasligi uchun. Endi tushunadigan nimalar tushunadigan insonlarga o'shuning uchun ma'lumot to'g'ri berib ketyapman. O'zimizning mahsulotimizning sifatini, bor narsani aytib beryapman. O'zimiz O'zbekistonda Samarqandda ishlab chiqariladi hamma narsa. Bu mana bu setkasidan boshlab, mana bu detallarigacha hamma narsa o'zimizda chiqadi. Bitta motor bilan mana bu sovutadigani chet davlatdan keladi. Turkiyaniki ham bor, Xitoyniki ham bor. Bu yani supermarket uchun gorka deyiladi, открытый холодильник. Bunga meva uchun ham bor, sutlik mahsulotlar uchun ham bor. Yana har qanaqangi shokolad, har qanaqangi narsalarni qo'yib ishlatsa bo'ladi. Bu narsamizni 1.20 dan boshlab 10 metrgacha montaj qilib bera olamiz. Metrga qarab narx belgilanadi. Metrga qarab narx beriladi. Keyin joyingizga motoringizni biz qo'yamizmi yo o'zlarini motorchi ustalari bormi? Biz bunu motorsiz ham sotamiz, motorni ham qo'yib berib sota olamiz. Joyiga borib motorni ham montaj qilib bera olamiz. Kelganimizda mashina tushuntirib o'tdingiz bularda. Narxi, ya'ni narx qancha qulay haqida bitta narxini ham bitta aytib qo'yasizmi? Buni 40 ta 220 xolodilnigimiz $1500. $1500. Plus 2 dan minus 2 gacha ishlaydi. $1500. Bunimiz $1300. 120 ga 220. Qalinligi 70. Ha, bunisi? Bunimiz chuqurligi 80 bo'ladi. Buni magazinlarga ishlatiladi asosan. Ya'ni har qanaqangi malochka, shokolad, mana shunaqangi meva uchun, hamma narsa uchun ishlatsa bo'ladi. Buni hozir biz showroomimizni yangitdan tayyorlayapmiz, uchun montaj ishlari ketyapti. Mana-ya. Bu narsa ko'pincha u eshikda neudobni, ya'ni noqulaylik tug'dirgani uchun surguli eshik deymiz buni. Ya'ni surilib ochadigan o'shani, xuddi o'shanaqa xolodilnik, o'shanaqa narxda faqat eshigi bunaqangi holatda ochiladi. Buni rangga kelib chiqsak, faqat bunaqa rang emas, qora rang, istalgan rangda bo'yab chiqarib bera olamiz. Bizda xolodilnikimiz butun detallarini bo'y etganimda polimerni kraskada o'zimiz bo'yaymiz. Bu oddiy ana rulonda tom tunkani metaldan ishlatilgan emas, hamma detallarini o'zimiz alohida bo'yaymiz. Nima uchun? Bu xolodilnik ichida nam bo'ladi, sovuq bo'ladi. Yaxshi bo'yalmagan metalni qo'ysangiz zanglab ketadi. Bu narsalar bizning bozorlarda bor, ko'rganmiz. Endi brend otlarini aytmaymanu, zanglab ketish holatlari juda ko'p. O'shaning uchun uni standartiga polimerni kraskada 200 darajada pishirib, nimani qo'ysangiz zanglash nimalar kam bo'ladi. Har razmerlari bor. Har xil. Bu ham shu shkaf xolodilnik deymiz, shkaf xolodilnik 4 eshiklik. Bunisi plusga ishlaydi, bunisi minusga ishlaydi. Qay? Bu tomonda yana har xil ko'rinishlari. Buni kimdir motorni tepada xohlasa agar pastda pastroq narsa qo'yaman desa, motorni tepagada qo'ygan holatimiz. Xo'sh, bu vitrina xolodilniklarimiz, bunaqangi kalbasa go'sht uchun bu narsani ham kichkinasini qo'yganmizlar, bu narsani ham uzun qilib yasab bera olamiz. Uzun qilib yasab bera olamiz. Bu avvalnisi, bu to'rburchagi. Ya'ni boshqanaqa stil bo'lsin, oldi obshivka bo'lsin. Dizaynlarga qanaqa berilgan bo'lsa, dizayn bo'yicha ham ishlab bera olamiz. Bizda faqat mana shuni standart uchun qilamiz deganimiz yo'q. Standart dizaynga ham moslab qilib bera olamiz. Buni ham har xil razmerlari bor. Nech pullardan boshlanadi bular aka? Aka, mana bu 1.5 metrligi $1200. 2 metrligi bor, 2 metrligi $1600. Motori necha kilovatt bularni ham shu 1.5 kilovatt tortadi. Motorga kelganda biz faqat Embraco original motor qo'yamiz, chunki Xitoy motorlarini ishlatmaymiz. Vaqtiga 1-2 marta ishlatib bo'lmaganligi uchun u narsadan voz kechganmiz, faqat original motor ishlatamiz. Mana bu xolodilnigimizga kelib to'xtasak, mana bu xolodilnigimizni $1800 sotyapmiz. Konditorskiy go'sht bilan ishlaydiganlar uchun juda yaxshi nima sifati ham. Bunda go'shtni qo'ysangiz, mana bu tepalarini statik qilingan, ya'ni sovuqligini shamol bilan bermaydi-da, o'zi holatida tushadi-da. Qo'yilgan go'shtingizni bir kunda, yarim kunda qorayib qolmasligi, qop-qora qilib tashlamaydi. Ya'ni pirojni bo'lsa agar, desert qo'yilsa agar, kremini yorib-yorib nima qo'ymaydi. Statik sistemada qilingan xolodilniklarimiz.
Bunda yani ventilatör yok. Özü soğukluk tepadan oku paska tüşadı. Şöyle, bu tomodayları hem? Bu tomodayları hem şunaka bu başka çarok modellerimiz. Yani bu yangi çiroyli çıkan modelimiz. Bunu tila langliyen var. Keçe bir yerde var idi. Satıp koyduk. Şu an için erteğinden çıkıp kaladı. Akkauntumuzda... Hoklagan rengini kılıp veriyorlar. Hoklagan rengini kılıp veriyorlar. Ve her bir şehirde köptürgen mahsulatlarda özünün Instagram'ı var. Adenli şu Instagram'larına abone olup sizi... Doğumi yangiliklerini kuzatıp borsalarız böyle. Biz de her gün obyektlerini koyup yorutup veriyoruz. Yangi çıkan mahsulatlarını doğumi koyup veriyoruz. Bütün dünyada yangilik çıksa, Özbekistan'ımızda, Samarkand'da o şey yangiliklerini op gelişke, çıkarışke bizler şunu fakat orkasından çöpüşten koymayız. Yapıyor. Bir de asosan medisinski cihazlarımız, medisinski yani operasyonlu konularga, bir narsalarga işletedik on bunu medikler yakışı bilişiyordu. Bizler hem zakaz bölgenlik sobiga o şey standartta yasa bergenimizler. Her kanakangi teleçkelerimiz var, yani ambulatorni deyiladi, yani ko'p doktorlar ishlatadigan operatsion xonalar uchun, ya'ni o'sha operatsionning musurlarini yig'ish uchun o'shanaqa texnikalarni nimalarni qilganmizlar. Standart meditsina kerak bo'ladigan narsalar hammasi Nerjavikadan. Hammasi Nerjavikadan. Bu gastinsaga buni tillar rangligi ham bor, ya'ni xrom rangli ham bor. Bu gastinsalarda asosan olishadi. Bu ya'ni mehmonlarni chimadanni chiqarib tushirish uchun Çimedanlarını çıkarıp düşürüş. Bunlar ne mi? Bunlar musurni urnalar deyildi. Musurni urna yani şunaki aeroport, şunaki açık joylarga zakriti musurni yaşık bölüş gereğemez. Uşan için musurni yaşıkka taşakan musuriz taşlardan korunuş gereği. İçinde bir narsa yok mu? Yani onun hafli narsa yok mu? Şunaki spesiyalini joylarga yasak bergenmizler. Asosan aeroportlarga, başka joylarga zakriti vakzallarga oluşadı. Bu yani şunaki musurni yaşıklar. Bu masajlı kuşetkalarımız. Ha bu masaj için ha bu? Masaj için. Kütarıp türler ha. Bu odayı kuşetkamız için. Ben bu nakı teleçkalarımız bu. Restoranlar geyem, başka joylar geyem. Yani razdaçı, padaçalar geyem. Mesela göğüşt. Bilen işleydik onlar mesela göğüştü pişirip razda kılış için. Asosan teleçkalarımız bu. Harkana kangi sıfatlı. Harkana kangi razmerdi. Yapıyor.